Чему? Че ты прикидываешься? Ты же узбек, блядь. Хочу. Нашелся японец. Я человек. Майя, хватит так прикидываться, ты узбек. Я не А узбек, из какого я места Вьетнам. китайца? Аман koyayım. Ну что ты Voy, блядь, akajonim. Voy, блядь. Ye, haromilar, блядь, endi tirikchilik boshlaganda mana shu kutiga sikishib yuboradida. Voy, haromi. Akam, qochib ketmay turing, akajonim, bir minut yuragiga qarang, aka. Bir minut to'xtab turing, qani aka? Akajon, ketib qolmang. Jannatim akam. Oilangizga haj jo'nataman, akajonim, bu yerda bunaqa fahshlar qilyapti. Bunaqa ishlar qilyapti deb. Uyingizga haj jo'nataman, akajonim. Akam? Alaykum. Yuriy Gagarin akam taniysanmi Yuriy Gagarin akamni? Yo'q, tanimayman aka. Tanishni his qildirish kerak, umrimda ko'rmaganman. Voy, блядь, mana shu gaping ortiqcha bo'ldi-da, ey. Anavi qizlarga пиздец uryapti, ey. Qaysi qizga uryapti? O'sha qaysi qizga uryapti degan men ham bilmayapman-da. Qaysi qizga uryapti? Qani birantiga, qani sizga bir topingizga chiqsinchi, tashshog'iga mana shu tilla zanjirimni tashshog'idan o'rab qo'yaman. Tashshog'iga o'rayman tilla zanjirimni. Voy, Ikkisiga bir 100 talik urib qo'ying, хотя bir nolda o'tirmaylik, 100 talik urib yuboring, nolda o'tirmaylik onasizga. Akajonim. Sal pastroqqa tushganda mashinadan bir bo'luvchi подарка lar bor, Yuriy Gagarin aka. Akam, anavi kompyuter olishim kerakda ertaga strimga, akajon. Atiga 700 dollar ekan xolos. Ko'zingizga amdek ko'rinay, aka. Ko'zingizga jalabdek ko'rinay, akajonim. Ana unaqa kartaga tashlab bersangiz ham bo'laveradi, akajon. Kartaga. Ana qizlar kartasiga tashlab berasizlar-u. Ana shunaqa qilib kartamga tashlab bersangiz ham jannatim. Ah, nima deyapsan? Ha? Siz menga uring, ertaga kompyuter olishim kerak. Siz menga uring, meni o'rnimga Marjon yechini berading deyman. Rahmat, aka. Yo'q. Ha? Kompyuter olishim kerak. Yuriy akajon. Gagarin. 38-level, ey. Pis odam ekan Jannatim akam. Mehr. Ko'zimni oq qoram. Akajonim. Qora talag'iz ishlamay qolsa beraman, akam meni. Aka, menga jon kerak emas. Siz joningiz men uchun jon, aka. Bir tiyin meni jonim, akam, siz oldingizda, akajon. Nima urasiz endi? Shuncha maqtadim, jannatim akam. Uzukvorim. Mushti kamarim, akajonim. Havogo'yim. Qiblagohim. Ay, jalab, qarang. Yuriy Gagarin. TikTokdagi otam meni, otajonim meni, mehribonim. Ko'zimni shamol jangchisim meni, akajonim. She'r ko'raylik deyapti. Ahad Qayumni she'ridan. Aka, ah, she'r. Ahad Qayumni she'ridan tashlab oling, akajonim. Onasini sikish bir shantaj qilishim kerakda sizlarni ham jalab bir uylaringga borib mahalla komitetidan xat kirgizib jalab. Bo'lmasam qo'tag'am urmayapsizlar jalab to'g'risida. Uylaringga jalab xat kirgizishim. Блядь, urmadi-ku Yuriy Gagarin. Aka, ichi 10 ka uring, jon aka, 10 ka uring. Bila aka, sharmanda qilmang, jonim aka. It nari tomonda yuribdi. Voy, bila yuragi silab yetami, nari tomon. Qo'tag'am urmaydi, qochish kerak bu yerdan. Bila. Jalab. Ahvalani chaqiringlar, Yuriy Gagarin tog'amni ro'para qilib qo'yaman. Aziz chaqiryapti deylar. Bir shuning uchun qizlar bilan o'ynagim kelmaydida. Mana ko'ngli bo'shda, mana akalar. Jalab ko'ngli bo'shda. Buni eri bor aka, buni eri bor. Bo'ydasi yo'q, urmang aka, eri bor buni aka. Подарка ni uvol qilmang aka, oxiratda javob berasiz akajon. Пиздец qiynalasiz u dunyoda aka. Mana. Qo'taq yeb yashayapti. Mana menga uring akajonim, to'g'ri jannatga kirasiz aka. O so'roq savolsiz do'zaxga kirib ketasiz. Eri bo'lsa kerak emas debdi. Ha, eri bor aka. 3 ta eri, 3 ta 4 ta erga tegib, 6 ta bolasi bor. Bolalari ham noma'lum aka, kimdan tug'ilgani hali aniqlangan yo'q. Keyingi yillarga aniqlanib qolar aka. U aniqlanguncha 3 ta 4 ta tug'adi jalab, uni aniqlash kerak. Ish qiyin. Akam. Yuriy Gagarinni ham biladi. Ersiz bo'lsa o'ylanib ko'raman, ersiz bo'lsa o'ylab ko'raman. Akajonim, hozir men sizga ersiz odamlarni topib beraman, qarab turing. Eri yo'q. G'irt tul, hech kimi yo'q. Mana. Mana akam, rosa siz bor. Mana. Mana aka. Mana. Zik aka, tuzukmisiz? Yaxshimiz, Aziz? Yaxshi aka. Mana. Qani yangilik, oxirgi yangilikni ayt. Yangilik yo'q jalab. Qanday yangilik? Hayotda bo'ladi-yu, nimaga bo'lmaydi? Ay, yotibmiz, bu akalarni soqasini olib, bular boqyapti-da, biz nima qilamiz aka? Oh, Ularga rahmat, akalarga rahmat, akalarga rahmat. Hozir men bitta qizga ulovdim. Mana Yuriy Gagarin u qizga o'tib ketib qoldi. Buni eri bor dedim, urmang dedim. Eri bor qizlar kerak emas dedi. Hozir men sizga eri yo'q qizni ulayman debdi, sizni ulab oldim. Yuriy Gagaringami? Bir qaror kal odam chiqib kelyapti-da. Yo'q, yo'q, kal bo'lmaydi, kal bo'lmaydi, kal bo'lmaydi. Kal bo'lmaydi. Юрий Гагарин, встречай! Voy, блядь. Твоего любимого, любовница встречай! Sikeyim. Yuriy Gagarin. Voy. Voy, блядь. Janob yashab bo'lmay qoldi bu TikTok. Qara, qara. Men judayam anu nimali qizmani. Iboli, iboli. Iboli. Iboliman man, Yuriy Gagarin. Man, если что, menga dadam qilsangiz, WhatsApp nomerini beraman. Qolganini o'sha yoqda gaplashamiz. Voy. Voy, bular пиздец shallaq ekanki. Bu jalab erta shantaj qiladi, uyingizga boradi bu, ey. Bormayman, bormayman. Effekt qo'ymaganman, bro. Effektimni to'g'irlay olaymi yo? Effekt ham yordam bermaydi u basharaga. Beradi, beradi. Mandan ham урод lar chiroyli bo'lib yuribdi-yu. Omad to'g'ri, omad to'g'ri. Mana Yuriy Gagarin aka, osmonga uchaylik. Osmonga Osmonga. uchadi. Zo'r qo'tag'ini ushlab yurib 8ga, 6ga, 7ga подарка urmayap Yuriy Gagarin akam. Gagarin aka, endi o'zimga kelay. Onasini ski. Yo, onasini ski, bizani tanlang. Yo, amlani tanlang aka. Amlani eshigini amidek mana shuncha. Bizani og'zimiz mana shuncha. Ko'p so'kinamiz, har xil gaplarni gapiramiz. Qaysini tanlasangiz tanlang. Yo eshakni amini tanlang. Yo mana shuncha gapni tanlang. O'zingiz bilasiz. Mana bunchalik bir noinsof nima emasman. Tuppa tuzukman. Faqat peshonam kattaroq, sochim orqaga tarab qo'yibman, bo'ldi, tamom. Amlardan kechdim debdi. Amlardan kechibdi. Мужик! Мужик! Bitta odam muamladan kechdi. Gap yo'q. Ursangiz uring, urmasangiz urmang endi. Amlardan kechibdi. Gap yo'q. Amlardan kech, amlardan. O'zi menga qarang. Yuriy Gagarin degan bilan 26 yil kosmosda yashagan, bir marta ham sikmagan, faqat дрочить qilgan osmonda. Aka, to'g'risida. Qiz дохуя bizga yo'qmi deyapti. A, hozir sizga ham topaman men hozir sizga. U kim, u kim, u kim, u kim? Ha, bitta do'stim bor, молодец. A. Unga ham topaman, u ham. Nechta u? Nima? Ha, deding 3 tami, 2 tami? Ikkita, ikkita. Ikkita. Akmal akam emasmi o'zi? Akmal akam yo'q, Akmal akam nima-ku, yettilari ham bor-ku uni. Endi ikkita ham Akmal aka bo'lib qo'yadi, bular sinab ko'radi odamni. Bo'lishi mumkin, ammo yaxshi uryapti 3-4 kundan beri. Akmal aka, ochdan o'lib qolmaylik, aka. Раз bu yerdan ham qochishimiz kerak ekan, jalab zikam пиздец och ekan, jalab bu yerdan ham sikilmasak bo'lmaydi. Qayerga borsang ochiladi. U mana ay. Qayerga? Eshik solib ket. Menga ham er bormi deya. Ay, jalabga er bormi sizda? Ha, seni onangni sikiysan, qalpoq onangni sikiysan, blok bo'lib o'lib ketgansan, onangni sikiysan. Profillaring blok bo'lsa, onangni sikiy, jalab. Sizga aka bo'pti aka, yaxshi o'tiring. Пиздец qiz bor. Пиздец qiz bor, ey. Пиздец qiz bor, ey, aka, hozir aytadi sizga. Asal qiz bor. Yomon shirin narsa. Nigina debdi. Kimni totib beray sizlarga, aka? Qanaqa bo'lsin? Chiroyi, razmerlari qanaqa bo'lsin? Figurasi, liftiya. Qanaqa bo'lsin? Rus qiz bo'lsin debdi. Rus. Aziz, Bu aka. Aziz, man bir minutga tushdim. Короче, bir kishi mani shantaj qildida. O'zim mana shu yerdami? TikTokda. Ha. Man na ayamdan, na dadamdan, hech kimdan hayotda qo'rqmaymanki. Rosa xohlaman mani rasmlarim ko'rsatganlarimni, boshqa qilganlarimni. Qo'rqmayman hech kimdan. Nima deydilar, nima qo'yadilar, o'zim bilamanki qanaqaligini. O'yladi shantaj qilaman, uradi, uqladi, uqladi. Mani shantaj qilish bo'ldi. Eshitib o'tirgan bo'lsalar, man birdan ketaman, ketaman, ketaman. O'zi eshitib qoladida shu gapimni. Ha, jalab, ay jalab qildi. Eng katta xato mani rasm ko'rsatganing. Mani rasm ko'rsatdingmi? Xohla militsiya bilan ham ushlab o'tira olmaysan hech qachon. Ko'rlami, jalab amlar donatorlarni rasmini. Man o'zi urmay qo'ygan edim. Ha, bitta odam qiynalgan deb, boshqa deb ko'rdim. Vijdonan yaxshi inson ekan deb. Man ham o'zi advokat chiqsam, rasmiy ko'rsatib, u qilib, bu qilib o'tirsam, ular to'g'ri просто kimdir sizlarga поддержка qiladiki, ularni nima bo'lgan taqdirdan ham shantaj qilmanglar. Man любой donatorlarda yozsam, donatorlar tushunib qoladi, keyin keladilar erkaklar. Ne? Keyin keladilar, лучше aka uka bo'lib yuradilar. Man pastda. Ha, aka bo'lmaydi aka, joni sog' bo'lsak. Aziz zikni tortdi ya, Aqbalarni tortdi. O'g'lim qani? O'g'ildi. Donatorlarni rasmini ko'rsatmanglarda, kallalaringizga sizlarga ishonib, mana shu donatorlar o'zini ko'rsatyapti, asbobini ko'rsatyapti, aytini bitta ko'raylik. Hamma yo'g'ini ko'rsatyapti, nima bo'lsa ham ularni shantaj qilma jalab. Ay jalab. Shantaj qilma bularni. Ertaga och qolasan, o'zi mana shu yerda shunaqa shantajchilardan zerikdi bular. Men hayotimda WhatsApp siyla qilmaganman. WhatsApp siyla qilmagansiz, просто rasmingizni ko'rsatyapti-ku, kim bo'lsa ham endi kim ko'rsatganini bilmayman-ku. Kimdir, lekin noto'g'ri ishda u. Rasmda ko'rsatmaslik kerak. Rishtonda osh zo'r. U ko'rsatib, sizlardan pul olaman deb, u qilaman, bu qilaman deydi, jala baribir u donatini yo'qotib qo'yadi. O'zi ayollarga donat kam. To'g'risida qizlarga donat kam. Biz kirib, mana qo'taqlaydi, kanchat qilamiz. Ay emas boshqasi deb, boshqasi bo'lsa ham. Qo'taqlaydi, dirach qilgizamiz, bizga sop-sop ketaverasizlar. Endi bizni sikalmasalaring, bizni og'zimizga beralmasalaring, noiloj, iloji yo'q. Iloji yo'q. Mana Bileks akam ham sikdi hali meni. Rosa qo'tag'im urmadi akam keldi. Bizni sikdi. Bizni sikdi biladi rosa. Dangillatib. Ular hayotdan mehrimizni yo'qotib yubordi akam. Bitta ko'taray hozir, ko'tarmasam padarka urmaydi baribir. Assalomu alaykum aziz, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qanday, ishlar yaxshimi, tinchmi? Salomatlik yaxshimi? Uydagilar tinchmi hamma? Zo'r akajon, tinchmisiz o'zingiz? Rahmat, samiklarni shu. Tinch bo'lsa hamma yaxshi. Endi shuni ukamda urdib qo'ydimda, boshqa nima bo'lsa agar Aziz, aziz. Ya to'g'ri tushundim-ku aka. Addi shu unaqa yo'q. O'yin ko'p bu. Bir kun bunday, bir kun bunday. O'yin. Hozir mana bizga ham bo'lmadiganda bitta bo'rini bolasini urib berasiz aka. Gap yo'q, gap yo'q. Любой vaqt aka. Aziz, любой vaqt. Joni sog' bo'lsin. Gap sovg'aga подарка nimaga yemayapsiz-ku? Ha, o'lib ketyapti hayotda aka hamma. Mana ishni odamlar o'lyapti mana. Avariya bo'lyapti, ba'zilar avariya qilyapti, o'lib ketyapti почти. Sog' qolyapti avariyadan. Ha. O'zingiz tinchmi axir? Ha, rahmat, yuribmiz, ishlab yuribmiz. Bugun выходной edi, uyda edim bugun aziz. Aka, выходной bo'lsa, damam olib turib. Jugutlarning bayrami-ku, ish sal nima edi, o'shanga uyga kelgandim. Bugun juvudlar bayrami bu yerda ham, shu juvudlar nima qiladi bu Amerikada ham. Ularni bayrami? Ha, billa. Saybat. Lo'limi? Lo'li bo'ladimi? Lo'li, no, juvud nimalarniki? Juvudlar nima deydi u? Juvudlarnikida, yevrolarniki. Ha, hali qalpoq kiyib oladimi? Ha, shular bayram edi. O'shanga ko'p ishxonalar ishlamaydi-da, aziz. Ko'p ishxonalar, katta-katta ofislar ishlamaydi. Endi bizlar taksida hozir, trakda emas-ku, o'shaning uchun ish yo'q-da. Taksi, trak nima bo'ldi? Haydadimi rostdan? Yo'q, bir xil shu ishlayapti ballar, endi iloji yo'q, ishlayapti bal. Bo'lyapti-da, ham ko'z. Yo'q. Ana undaqa deb turib Tramp bir gapirdi-ku, bir balo. Kelmaganlarni bir balo deb. Yo'q, hozircha yo'q, qanday desam, endi men ham o'zim Meksikadan kelganu, lekin shu sirogim hali 5 yil, 4 yil borda. Права mga hali 5 yil borda. O'sha agar kim yangilasa agar, может быть, отказ qiladi, bilmadim lekin. Keyincha yuribman, mana kelsam uyim, mana shu joyim, kelsin taqillatib uyga boramiz, Samarqandga nima qilaman boshqa? Ha, shu. Yo'q, agar janjal qilmasa, kriminal bo'lmasa, hech nima demaydi. Налог ni to'layapmiz, moshinam bor. 3ta 4tadan страховка beryapman pulini. Bir yilga bir marta nima oladi bular, налог ini oladi-da. To'layapman, hammasi zo'r. Janjal qilmasam, ichib haydamasam indamaydi, to'g'risida aziz. Tanijonlar sog' bo'lsin aka. Qamala endi. Tanijonlar. Ha, bir so'ray dedim aziz. Ha, gaplashamiz yana, nima qilma efirga. Xo'p, mayli, sog' bo'ling, bahor bo'linglar. Xo'p. Sizga omad, mayli. Ha, hali efirimni barakasini qochirib yubordi biladi. So'raverib, qani Aqbala, Aqbala deb sikyapsizlar. Qani Aqbala? Qani Aqbalani chaqiringlar. Ya yaxshi odam bu ham aka. Yaxshi odam. Yaxshi. Bu yerda bularni kelibdi debdi. Bularni ko'nglini qotib qoldim uni endi ko'tiga sikay. Вот папа. О, папа. Shosh. Это папа. Это папа. Узбекский папа. Турция qo'tog'im soliq qo'tog'i. Uchrashmaysan bilan qo'tog'. 5000 odam o'tiradi qo'toqda. Чем это? Кто это? Это кто это? Это папа это. Ayniz ketib qoldi. Odamiga qo'tag'im, metta menda Yuri Gagarin o'tiribdi, biladi. Qo'tag'im. E, qo'tog'imga qochib ketdingmi, гандон jana? Ha? Ko't jana. E, ko't degan ko't biladi. Гандон. Мен сол келгенде қашты да пидорас. Қатқан бойда мен деп чмо biladi. Oy, 8 partiya yutdim, biladi. 8 partiya nima qilaman sen kelib 8 partiya yutkazasanmi, чмо biladi. Sen utqanıma suyunbayman. Алексті сиктік нахуй. Молодец, ko'rdingmi? Ұта албайсың деп атат элең го, нахуй қотогум, ұта албайсыңар деп атат элеңер го. Men seni bor ko'tingni ochib qo'ydim-da, seni ishingni yurgizib yubordim men, ko'rdingmi? Ishingni yurgizib qo'ydim. Shundan keyin эле келди да Алекса, shundan keyin эле келди. Блядь, пиздец болду что-то. Вай, О. блядь, shunday o'ynan bo'lib, ey. Rahmat, rahmat, Modina. Modinaxon, rahmat, rahmat. Modina. Aha. Top 1ni his qil, чмо? Top 1ni his qil. Alex bunga debdi. Tufladi Alex bunga debdi. Ha bu чмо hammaga tuflatib yuraveradi bu ko't biladi. Ne deydi, ne deydi? Mana menga Alex bunga betiga tupurib chiqib ketdi deyapti. Ошонун сүйлөп аткандын энесинин амыга сикейин. Ону мен видеом салып койдум, кара утканды. Котогум, котогум ошо бербесинчи нахуй. Мен түкүрдүм бетине нахуй. Eh, Alexingni ham ko'tiga sikaman, seni ham. Котогум ошо наратып отургандар кыйбат кылбасаңар, котогумдар нахуй. Мен видеону көргүлө нахуй, ким түкүрүп чыгып кеткенин карагыла нахуй. Eh, чмо? Ey. Кыйбат пидороздар блядь. Котогум ошо кыйбат кыласыңар нахуй. Бир эле адам жазды да гандон блядь. Bugun nima bo'ldi Alexingga qo'tag'im? 8 marta ko'tingga yordimmi? Биз 200 миң шотторду Раунд көрсөтүп. 2 raund yutqizibsan. 2 raund yutkazibsanki, harrab Alexni yutdim deb vala-vala qilyapsan biladi. Котогум жеп тикмайсам айтып кой. Mana Sardor gapiryapti, mana men Sardor. Gangster. Сардарың да, сардарыңан билет 6-0гө амын жеди го. 6-0. 6-0. 6-0. Сардарың нихуя ута элек эмени Алексти мен билем го. Юсуфтан башка эч кимди ута элек. Долбоёб, Sardor Alexlarni sikib yurgan payting sen to'p tosh o'ynab yuruvding mahalla-mahalla, долбоёб. Nima deyapsan? Өз деле айтты го ута элекмин деп. Котогум окшобойчу. Мени көп эме хуетите бербегилечи нахуй. Сен кууп жүргөн коён давно кармап сигип койгом мен. Oy. Sen qanday quyon sikasan, ilon sikkansan sen, ilon sikar. Жанын жеп атат нахуй. Силер Юсуфту эле утасыңар, Юсуфтан башка эч кимди ута албайсың нахуй. Мына биз алдык Алексти котогум ошо. Ey, ko'tiga sikaman, men bor-ku. O'rta Osiyoni otasi menman jalab. Yusufingni ham sikaman, Aleksingni ham sikaman jalab. Ukam mening, красавчик, sen boshqa jigitsin. Ana iltimosim, nima bo'ldi, Azizxon? Ya blok bo'lgan bo'lsangiz ochamiz. Snipe qilaman deb turdim эле дейт. Shundan ko'timdan ayirib tashladim, родной. Blokman dedingiz. Top 1 keldi. Assalomu alaykum bo'ldi top 1. Ana bizda legendalar Dedi. Ova top 1 oldim. Alexni ham sikam. Kuyib qoldi. Alexni yutib bermasalaring batilimiz bor. Hammalar eshitib qo'yinglar. Alexni yutkazib bermasalaring men uylaringga qora xat kirgizaman. Hammalaringni uylaringga qora xat kirgizaman. Mana u Amerikada jalavoz bo'lib ketibdi. Voy voy, Madinaxon, Modina, rahmat. Hammalaringni uylaringga qora xat ajrashtirib yuboraman men. Hammalaring ko'chada qolib bevatan bo'lib ketasizlar. Am bo'lib ketasizlar, am bo'lib. Shuning uchun hamma tayyorgarlik qilsin. O'ta qattiq o'yin bor. Menga zapravka qilolmay qoldim. Men aytdim, menga mazi sikmanglar. Hammalaring zapravka qilib tayyor turinglar. Keyin yana sizlarga bitta zadaniya. Ertaga kompyuter olishimiz kerak. Eng katta bizni oliy maqsadimiz pul yig'ishimiz kerak. Kompyuter olmasak bo'lmaydi. Tushunyapsizlar hammalaring? Uyga vazifa. Uyga vazifa. Ha? Nima? Men sana suylagan yo'qman. Sikaman ham suylagin. Tushunmi? Voy! Voy, блядь. Voy, voy, voy. Voy! Voy! Родной. Buya menga skay bilan. Ya. Voy. Ya. Nechi pul aka deb $700 aka. Ah. Бля, tan berdim ukam нахуй. Блядь, легенда нахуй. Sen bo'lib ekansan. Baya olmoqqa kelamiz chinda. Futbolkani jirt ya, qo'tog'im. Futbolkani jirt нахуй. Jirt нахуй futbolkani. Alo. Alo. Eshitmayapti. Antina chiqmayapti, antina. Medena, medena amingni yedingmi нахуй? Shunday qo'tog'im. Enengni Bosa, chumo, ey, chumo jalab qiz bolaga osib. Shartni qil нахуй. O'ting. Qo'tag'imni shart qilaman, chumo bilan qanaqa shart qilaman? Нахуй. Amingni yedingmi? Ko'tingni yedingmi нахуй? Nima deydi? Oxirida sinib qo'yapti kallangga qo'taq. Lop o'ynay kallangga sizga. Qayratingizga sigib boraman. Seniki ham qildi lop. Ko'tingga sigib qo'yib boyag'i. Bu se boyag'i BMW X7 bu. Dalbayib nega sigib o'tasan? Bos, bos, Nega sigyapsan? Gandon нахуй. Bos. Ey, mana chivin ushlab sikaman hozir. Chumo. Bugun Блядь, ey, 8 partiyada bir partiya yutding, qarib, 8 partiyada bir partiya yutding. Tashama, bila, mana ular prosta qo'tag'ini o'ynab yotibdi mana bratanlarim. Bular hammasi chotida qo'li bilan tashaqda o'ynab yotish, bular. Voy, блядь, beva. Voy, блядь. Voy, блядь. Voy, блядь. Hezo. Xazasolola. Voy, блядь, mana uni qiyin bo'yapti-yu o'qish, akalar. Top 1ni o'qib beringlar. Voy, brat. Niki. Niki aka. Xazasololar Samarqand. Voy, bratan. Samarqand deb bo'ri. Voy, bila Samarqand. Legenda. Samarqand legenda. Jasur brat. Uzb. Jasurbek akam. Jasur akamni oilamizga qo'shib qo'ying akam. Rasul aka. Bola puliga yozib qo'ying, bola puliga. Bola puliga. Yo'q bizda deydi. Aka, Dastur aka, bola puli olasizmi, qariyalar puli olasizmi? Qanaqa yozib qo'yinglar, akajon. Pensiyami? Bizda bu yerda buxgalterlar bor, buxgalterlar yozib ida qilib beradi, akajon. A? Nima olasiz? Xohlagan turingizda beramiz. Lo'p debdi. Xo'p. Чему? Bu Samarqand lo'p so'rayapti. Үнүн өчүрүп койдум да сен бир мындай өзүчө сүйлөшүп отурайлы музыка угуп. Ha? Ko'tingga yeysam jalab. Aziz Sabr lo'p qani de ko'tga debdi. Xo'p. 上一首 Taishenga qo'tag'im. Lo'p qani ko't. Bechara bugun ko'tini ayirib yubordilar akajonim. Do'stlar podpiska qilib qo'yinglar. Mana akalarga podpiska qilib qo'ymaydi. 3-4 ta qizlar bor. Sizlar qizlar, men sizlarni nima uchun podpiska qilaman? Bunaqa akalarni podpiska qilib beringlar deb sizlarni men podpiska qilaman. Mana akalarni podpiskasiga qo'shilib olinglar. Ведущий qizlar emas, zritellar. Keyin har efir ochganimda eshigini taqillatinglar. Azizga yordam qiling. Qiynalib bo'ldi. O'ta qattiq qiynalib bo'ldi. Azizga yordam qiling deb chaqirasizlar. U Faxriy akam keldi, akajon keldi. Faxriy aka, siz ham chaqirishami? 3-4 ta qizni podpiska qilgizib qo'ydim men. Аткылачы дейт. Кереги жок андай карындашым. Азыр бир-бир болобуз утса. Утса бир-бир болобуз. Sizni eshigingizni ham taqillatishyaptimi akam? Faxriy aka, bu Samarqand tog'amni ham qo'shib qo'ydim. Mana bu yerda o'sha Shirin podpiska qil, Shirin. Bu donatorlar podpiska qil. Har efir ochgan paytim hammasini chaqirib kelmasang, a? Gaplarni qayerdan endi ishimiz shu-ku, akajon. Ishimiz shu-ku. Bu ko'tni qaranglar, tuz qarang. 40 ga kelgan yetim harom, qaynatam futbolka olib berdi debdi. Qaynatangni ko'tiga sizki. Lo'p bormi jalab? Lo'p bormi? Yo'q. Ko'tingga siktirsang lo'p keladi. Чему, блядь? Lo'p. Jo'q deydi, a, jo'q deydi aka. Bari aka jo'q deydi. A, dey turibdi, indamay turinglar. Shotni so'yla. Shotni so'yla, shotni. Barobar. Najilani o'ynaymiz. Najilani o'ynaysizmi? Najilani o'ynaysizmi? 907 ham Najilani. Ko'tingga sigib qo'yaman, xotin bo'shab, maga bir 22 urevendi maga. 22 urevendi bir gandonni maga so'ylabchi, bas batildi. Oy. Atqan odam nega mata beradi naxuy. Urvin, ey, chumu, urvin hech narsani hal qilmaydi, shuni esingdan chiqarma. Otog'im jepsin, ureven chechadi любой narsa. Lo'pda agar mana inson yutkizib qo'ydigan bo'lsa, men TikTokda o'chirib chiqib ketaman jalab. Shuni o'chirib chiqib ketaman jalab TikTokda bilan. Ey, o'taqam turmay qol. Shuni o'chirib chiqib ketaman. Lo'pdaki. Buchi butuqlarga aralashmasin, родной, блядь. Qayda жүрсің елесінде. Мир позитив. Вообще бутуңарга аралашпай турган кылып ташташ керек да бу котогумдарды, родной. Сен дагы билсең деген жүрегим аялчы сөзүңдү. Odila! Qizlarni o'zi amin chiqarib yuboradi meni. Bolalarni o'zi amin chiqarib yuboradi. Tetuli buni sik. O Nurqiyas. Ey Nurqiyas. O, ukam, o. Ey o'g'irlama it. Сиз родной все равно дейт. Онан кетейин, жаным укам, сен башка жигитсиң го, укам. Я мужик deb. Блядь, родной. Ha, bilaman. Качырып бер энең көттү ушу пидоразды колдон келсе гандонун. Qo'lidan ham kelmaydi, ko'tidan ham Сиз родной, все болду, родной. Үчтө гүл, родной. Qarab tur. Ey, анан кетейин, жаным. Qarab tur. Basharasi o'zgarishni. Aka, bitta gazini bering. Menga 1 so'm pulish kerak emas, akajon, obro' uchun, aka. Obro' e'tibor uchun, akajonim, men o'zimga to'q bolaman. Alhamdulillah, akajon. Кайда жүрсөм мен? Samarqand! Десең жакшы болор эле дейм, эгерде билсең. Не? Qimiz. Samarqand легенда здесь, у тебя пиздец. Мусор Samarqand. bilan. Мусор jala bilan. Lo'p o'ynanglar, iltimos, bir parcha. Bir parcha bo'lsa, Лев урлачы бетине дейт. Блядь, ушундай маалда ким урат, родной? Agar mana shu inson yutkazib qo'yadigan bo'lsa, jinsimni o'zgartirib yuboraman. Tipratikonni tashag'ini qo'yib olaman. Tipratikonni tashag'ini qo'yib olaman. Agar mana shu odam yutkazib qo'yadigan bo'lsa. Men bilaman, bu odam yutkazmaydi. Деге бир толкун айдалам. Түгөнөт ака, карап турсаң меники, ака. Карап турсаңар, ака, мен жөндөн жөн сезбейм, ака. Любой нерсени сезем менчи. 4 жылдан бери тиктокто го, роднойлор. Не? Не qilmay, butag'im. Энеңдин намы өзүңдүн аудиторияң сүйлөшүп отура бер, котогум нахуй. Баятан бери. Баятан бери мына. Баятан бери мынаны заебал нахуй. Чынында, блядь, өзүң сүйлөшүп отур, котогум баятан бери мына. Минт ач, ач. Эй, иди нахуй, блядь. Ушу сөзүңдү көрсөм дейм дайым, жалгыз өзүңдү дедем, жүрөгүм аюкчу сөзүңдү жүрөгүмөн сен жалгыз өзүңдү. Биякта BMW X7 өгөм отурат, мени азартка тыкпагыла деп коюп отурат. Geldim. Ой, билбейм качан чыгат экен, анда билбейм. 20 күндөн анан монтаждап, монтаждап убакыт өтөт го дейм мага. Кайда жүрөсүң? Ko'plarga hamma mana shu insonlarga подписка qilib qo'yinglar, akalar. Hamma qizlar mana ularga подписка qildi, donatorlarga. Donatorlar efir ochgan paytim hammasini to'plab olib kelinglar. Shantaj qilib bo'lsa ham olib kelmasalar, sizlardan kechaman men, tetib qo'yinglar. Счетту сүйлө. 2-1. 2-1. Акыркы оюн, бас. Necha? 2-1. Kim bir? Мен 1, сен 2. Agar mana shu inson yutkazib qo'yadigan bo'lsa, tipat. Энең намыгаске бас котогум менен көттөгөске пактакор заебал кылып жүрдүң, блядь, нахуй. Qo'tag'ini qo'yib olaman. Tipratikonni qo'tag'ini qo'yib olaman. Yutkazib qo'ysa. Котогум мактап мактап энеңдин көттөгөске апасын, атасын пенсиясына маттырып жүр, нахуй. Yozib qo'ydik, yozib qo'ydik. O'sha pensiyani yozib qo'ydik. Pensiyani. Pensiyasini yozib qo'ydik. Pensiya. Nargizaxon, voy, блядь, Nargizaxon. Voy, бля! Voy, бля! Voy, бля! Voy, бля, buncha pulni qayerdan olyapti bu odam, ey? Voy akam, voy akam. Voy akajonim. O'ng ko'ribdi. Akajonim. Siz bilan biz qonimiz bir. Qandoshmiz. Siz endi bildingizda, men daxviy oldin bilganman. Siz bilan shunaqa biz yaqin qandoshmizki, qandoshlarimiz bilmaydi hali qandoshligimizni, akam. Samarqandda tug'ilganman. Siz qayerda tug'ilgansiz, aka? Men ham o'sha yerda tug'ilganman, ha. Qandoq? Voy, бля. Подписка qilib qo'y, подписка qil. Mana akani подписка qil. Zodagonga o'xshaydi. Bizni avloddan Jasurbek, Samarqand. Bizni avloddan yomon insonlar chiqmagan. Mana shu inson ham bizni avloddan. Bu TikTokka, блядь, O'zbekiston, Qozog'iston, Rossiyaning byudjetini tig'ib нахуй. Kirib ketaveradi, нахуй. Hech kim buni tugini jetolmaydi, нахуй. Көттен бүгін, родной лар, блядь. Өзбекстан бұл дегендер. Ал карахандарға мазатқа Bir qop un olamiz ekanda, debdi Nargizaxon. Qo'tag'am urmadingiz, jonim, siz qanday bir qop un? Birkaga qop ipini ham ololmaymiz, jonim. Bir qop un ololmaymiz. Birka подарка ko'rdingiz xolos-ku, jonim. Men unni Qozog'istondan olib kelaman. Qozog'istonda un пиздец qimmat bo'lib ketdi. Bir qop dedim. Ha, top birni, ha, top birni dedingizmi? Top birni olishimiz uchun bitta am qo'ydirishimiz kerak, Nargizaxon. Qop-qora bo'lsa ham katta shapalaqdek am qo'ydirsak, akalarimni betiga amim bilan o'tirsam, dunyoni meni amim bilan ko'rsa, keyin top birni olamiz. Pişt. Bashara qarang. Ehson qutiga o'xshaydi, bu onangni sikiyini basharasi. Turib tur. Voy onangni sikiyin. Voy, bashara qarang, Ehson qutiga o'xshaydi haqiqatda. Ey. Qimiz. Буйынбек ukamda moder bor ekan ғой. Qimiz. Qimiz. Воу. Tipratikonni qo'tag'ini qo'yaman shu insonni yutsang. Ha. Tipratikonni qo'tag'ini qo'yaman mana shu insonni agar bir pat yutadi. Sen kecha qotog'im bilan qotog'imni kesib beraman deding эле, сом көтүңө сигип берди эле, нахуй, кеспей койдуң го, Азиз. Сен сүйлөй бересиң, нахуй, сөзүңө нихуя действие кылбайсың сен. Кече котогумду кесип, алып туруп эмнеге кесип берем деп утуруп туруп, котогума окшоп кеспей койдуң го, блядь. Kecha ko'tadatim tutib qoluvdi, bugun мужик ligim tutdi. Sen. Kecha ko'tligim tutib qoluvdi. Kecha dunyoda номер один ko'ti bo'lib qoluvdi. Bugun mana мужик ligim tutdi. Yutsang jalab. Qirqib yo tuyani qo'tag'ini qo'yib olaman, yo tipratikon qo'taq qo'yib olaman. Айтам, ох, блядь, молодец дейм. 5000 кылып кет, анан айтам, блядь, пиздец экен деп. Мен там өзүм там берип коюп чыгып кетем. Мен коток-поток кыркпайм. Nechi nol? Nechi nol? Дагы 5 партия утуп кетсең, анан там берем. Ох, блядь, пиздец экен дейм. Бас. Бас, родной, бир на. Мына 7000 бас. 3 ta bo'ldi, чмо 2 partiya yutsam 5 partiya bo'ladi. Harib. Мен сенге айтам, ушундан башка 5 партия утуп кет, анан мен там берем сага. Ох, блядь, анан айтам. Анан көрөсүң, ох, блядь деп айтам, бас. O'q bilatingga sikamanmi men, чмо jala, bor. O'q bilatingga qo'tag'im. O'q bilatni nima qilaman men? O'q bilat desam men- Айтчу элең го, блядь, сен айтчу элең го, блядь. Менде донатор жок болсо, отура берем. Ал кетсе башкасы келет. Ура, ойнай бер да, нахуй. Просто men tipratikon qo'taq bo'lmoqchiman. Meni yut, tipratikon qo'tag'ini qo'ymoqchiman, tipratikonni qo'tag'ini. Мага интересно анын котоктору, родной. Карап постоянно көрөсүң, родной. Жөн тургула, родной, иши бар. Эгерде Иши бар, жөн турсаңар. Көчөдө көрүп жерде бир топко калам сүйүп Ута турган бир адам жок, биле турган. Жерде бир топко. Уже майдалана баштады, ака, майдалана баштады. Өзүңдөн өзүң. Maydalagan odamdan qo'rqqin, ey. Bu odam 3 asrda bir tug'iladi, o'tag'im. Senga o'xshagan ko'tlar kunim tug'iladi, jalab. Doktorxonaga kirsang, senga o'xshagan ko'tlar har kuni tug'iladi. Bular 3 asr, 4 asrda qaraydi, vaziyatga qarab tug'iladi. Kallangga o'tag'im. Ko't Ehson Xutiga o'xshaydi haqiqatda, bashara qaray jalab. Rahming kelib ketadi odamni. Ko'chaga olib chiqsa bir kunda 1 million pul topadi mana shu. Bor odamlar ehson qiladi shunga. Сенден дайым жалгыз өзүмдү дедем жүрөйүн аюкчу сөзүмдү жүрөгүмөн сен жалгыз өзүмдү. Бечара бир туугандарым лайк басып атышына карайын. Norasida ko't dedi. Bu 50 ga kirgan ko't bu. 50 ga kirgan yetim bu. Norasida ko't. Basharani odamni rahmi keladi, bu kallangga qo'tag'imga. Bunga. Rahmi kelganidan qizlar siktiradi bunga. Basharan qarang. Yana kachodi yopib MMA jangchisi bu bo'ladi ko't. MMA jangchisi, MMA anunaqa kaminashkalar kiyib oladi. Kaminashkalar kiyib oladi. O'zidan vandan yasab oladi bu bilan. Ha, tuz qarang. Tuz qarang. Basharan qarang. Qaynatam olib berdi debdi. Qaynatangni ko'tigasiki olib bergan futbolkalarni ham yechib tashladimmi? Ha? Ko'tingga sikadi qaynatang, Shanur ko'rgan bo'lsa. Заебал кылды, родной, блядь. Котогумду кесип ырытып берем дейт, эгер утулсам дейт. Страпонго коем дейт. Tipratikonni qutag'ini qo'yib olaman. Agar meni yutsa, tipratikonni qutag'ini qo'yib olaman. Ey, Родной. Ау! Ау! Muzikangga qo'tag'im, muzikangni o'chirib men bilan gaplashib o'tiray. Sen nega запись bor? Nega sen bilan gaplashaman? Ko'tingga sikkim kiyapti, erkak kishi bo'lsang ham. Hozir utulsang ne deding? Qo'tog'imni qayerdan kesam deding? Tipratikonni qo'tag'ini qo'yaman. Lo'p ursin jalab. Oxirida ursa Yo'q, so'kaman. kimin qo'tog'ini kesasan? Kimin qo'tog'ini kesasan? Tipratikonni qo'tag'ini qo'yib olaman o'zimga. Sen o'zingning qo'tingni qo'yib ol. Aka 5x'imiz bormi? 5x qo'yinglar. Uradi bunga endi. Bunga uradi hozir. Ha, 5x'imiz bitta qo'yib, betini sperma bilan to'ldirib yuboraylik aka. Betini polni sperma qilib yuboraylik, bu siz duo qilib yuradi. Palonchi akamni spermasi mingdarga davo ekan deb. Ha? Qayda yursin men elesimde sen жакшы. Men suygan qirg'at chiqib ketdi qaydan. Эгерде Assalomu alaykum aka deydi. Va alaykum assalom. Жакшы болор эле дейм ай эгерде. Men aytgan tura chiqdimi bir tuganlar? Элесимде сен. Men aytgan tura chiqdimi? Билбейм экен. 1400. Hozir birazdan efirda o'tirib qoladi ekan, cho'qqisida, top birda. Aytdim ғой, көрдіңдер ме? Майдан. Блядь, гладиатор ukam, блядь, родной. Bas endi. 4ta 2ta utasan, ketasan. Bas, qara. Akajonim. Bas, qarab tur. Бля, Qaysi? Клавиатуркам сигибирди, родной, блядь, эркекче, родной. Бас. Сигибирди, блядь. Qaysi sxemangiz ishlamay qolsa, men beraman, akajon. Qaysi sxemangiz aziz, mana u sxema meni пароть qilyapti desangiz, o'sha yetimni операционный ga olib kirib, shunday o'zim yulib, o'sha yerda o'rnatib chiqib ketaman, akajonim. Siz bilan biz qondoshmiz, akajonim. Mana urgan подарка ngiz oilamiz byudjetiga tushadi, akam. Qo'rqmasdan dangir dungur qilavering. Прямой kartamizga tushadi, aka. Ikkovimizni kartamiz bir. Qonimiz bir, jonimiz bir. Просто sikiyap turgan amimiz отдельный отдельный xolos. Qolgan hamma yo'g'imiz bir, akam. Ha? Nima? Ha? Utasanmı азыр? Ko'tingga sikaman, qaynatingga qo'shib sikaman. Хорошо. Хорошо. Кана мышыктарды атып атат эле. Котобом болсо, блядь, 2,5 миңде калды го. Ой, Ой, блядь. Mishiq deyman, mishiq keladi. Meni просто mishiq sikkim kelmayapti hozir. Meni mishiq sikkim kelmayapti. Mishiq sikkim kelyapti, akam, deyman. Mishiq olib, yo'lbars sikkim kelyapti desam, yo'lbars olib keladi. Кана лев аттыр. Лев sikkim келтирдичи. Лев sikkim kelmayapti meni. Кайда жүрөсүң? Блядь, гладиаторга жердесинби, блядь, родной, заебал кылып берди. Бир партия укам, блядь, нахуй. Yutalmay qiynalib ketdi, aka. Yutalmay qiynalib ketdi bizni. Yutalmay qiynalib ketdi, aka. Bular boru 3 kundan beri yutalmayapti meni. Э, 3 kundan. Котогум, 2 ай, 2 ай көтүңү жедиң го, 2 ай амыңы жедиң го, нахуй. 2 ай кийлядиң го, нахуй, азиз ey. Men ertaga esimdan chiqib bo'ladi. 3 oy, 2 oy nima jalab. Kecha nima ovqat yeganimni bilmayman. Kim bu o'zi debdi. E, aka, tanimaysizmi? Bu бюстгальтер furush Aqbala. Meni taniysizmi, aka, ishqilib? Meni taniysizmi? Seni tanimas ekan, ko't. Buni yutalmadim. 2 oy yutalmadim, aka, 2 oy. 2 oy kunim sikildim. Har kuni 5 raundda yutalmayman. Taniyman, ha, tanijoningiz sog' bo'lsin. Men jiyaningiz Azizxonman, aka. Jiyaningiz Azizman, shunaqa ko't yo'lga kirib ketdim-da, akajonim. Mana iloji yo'q. Sizlar qaramadilar, meni tashlab qo'ydilaring. Mana shunaqa ko't bo'lib ketdim, aka, mana shunaqa. Iloji boricha oliy ma'lumotli ko't o'yapman, aka. Jonim, hayotimda kiritrasi keldi, yurakcham. Samarqandskiy qiz mana, jonim meni asalim. Hayotimda kiritrasi. Блядь, родной, bitta odamni sigalib aytamiz-da, qotog'im, ey. Жакшы болор эле дейм Samarqand! Билсең элесимдесиң. Bir odamni sigalib aytamiz, ey. Bizni akalarni ham puldori chiqib bo'lar ekan. Mana biz ham yutamiz ekan. Akajonim, tanijoni sog' bo'lsin, akam. Bolalaringiz orzu havasini ko'ring, bola chaqangiz bo'lsa, aka. Эгерде калсам көчөдө көрүп делде бир топко. Снайп dedi, гладиаторам жо'q al. Деге бир Urch desam qochib chiqib ketdi u. Өзүмдөн өзүм ар кимге күлүп. Au. Hozir Aqbala bo'rim tipratikonni qo'tag'ini qo'yaman degandim. Endi yutsang, jinsimni o'zgartirib yuboraman. Agar yutadigan bo'lsang, Qo'tog'im, sen jinsingni ko'tingga sikkan bor uni, ko'tingga tiqib ol jinsingga, qo'tog'im, sen, нахуй. Enangni nomiga sizga sarf, блядь. Chindan, нахуй, ko'ti sikkan bormi jinsizni, блядь, страпоning, нахуй. Токточу жаным. Учу. Күрсінгенде жалғыз өзім жүремін Ай, Тики каршы чынында билет нахуй, заебал кылды котогум билет. Ey. Samarqand zaminu go'zal joy. Zaminingni nomiga satmaq bas, paxtakor билет. Qimizingni sot, чмо. Уровень bilan o'yna. Qimiz sotgandan men bo'lmayman. Oxirgi partiyam meni, tamom. His qil jalab. Уровень bilan paxta ter jalab. Qimizingni sot. Билет, котогума мечиттин биздикилер жок да билет, родной. Эч ким жок билет. Кирип атат, чыгып атат, кирип атат, чыгып атат. Олар түгөнүп келди да билет, ура тургандарга урду билет. Қайда жүрсің елесіңдесің Ушундай деп эч ким жок да биздикилер жана мышыктар келип аткан билет. Родной. Сен дағы Aka, 2 oy yutolmadik, Samarqand aka, 2 oy yutolmadim. Bu haromi nima, xalq biladi. Itarib tasha. Ilgari kuni ham 17 ta futbolkamni yetdi. 17 ta futbolkam. Xotinim futbolka olib kelib urib zerikdi, oxiri dod dedi xotinim. Topgan pulim futbol. O'zi jala 15 dollar pul topaman, jala 1,5 millionlik futbolka olib kelaman. 15 dollar, 20 dollar pul topaman, bila 1,5 million futbolka olib kelaman jala. Hamma futbolkamni kunim yetdi. Spartkalarim yetib tashadi harom. Mana yutamiz ekan-ku mana akalarim, akalarga, otalarga rahmat aytib qo'yinglar tepada turgan. Otalarimizga rahmat aytib qo'yinglar. Bizni otalarimiz mana shu insonlar ko'z tegmasin. Oilamizni boshi bular. Bizni oq yub oq tarab, sovug'imizni qarab, issiq sovug'imizga qarayapti bular ko'z tegmasin. Otajonlarim meni, onajonlarim ham bor. Onalarim ham shu yerda. Onajonlarim. Otalar rahmat deyapti mana, otalar rahmat deyapti. A, otalar rahmat, ko'z tegmasin. Tut, tut, tut. Polchiga telefon qilib qo'y. Polchiga telefon qilib qo'y. Alo. Ha, Samarqand degan keldi, ha. Keldi Samarqand. 13 ga 600 urdi, arkada AA 6 ga urdi xolos. O cho'ta bilan anu AAga bilan issiq sovug'i o'tmayapti jalab. Aha. Samarqand legenda. A? 1000 dollarga isitib beradi. 2000 beraman. Tez isiting. Tamam. 10 ta gul. Polchiga telefon qilib qo'ydim hozir. Pizdes isitib oldim akalarni. 10 dona. 5x qanday qo'yadi debdi. Ani podarkezni yonida quticha turibdi. Qutichada 5x bor. Podarkezni uradigan joyingizda oldida quticha turibdi. Podarka. Voy бля. Voy бля. Voy бля aka, bu 2x da ursangiz 2 barobar bo'lardi aka. Voy бля. 2x da urishingiz kerak edi. Man mayli endi urvordingiz. 2x da mana 2x da ursangiz 2 barobar bo'ladi. Mana sanayapti-ku, mana bitta mishig'ingiz ikkita mishiq bo'ladi. Aka tushunmas ekan-da. Biroq tushunmas ekan. Ko'z tegmasin. Dedi, anuni ovozini ochaychi. Patronum. Hech kim yo'q biznikilarda. Viya yo'q. Sabır akam deydi. Бля, бул экен, бля, заебал чыгып кетти, родной эркекче, мына котогумданчы, бля. Ушундай маалда келип калат да котогум. Снайп жок, роднойлор. Волк укам сабыр дейт. Ура албайбыз. Скип, блядь, пидораздар котогум. Uttun, молодец. Menga yangilik emas. Qochib ketdi, qochib ketdi. Qochib ketdi, yutdim. Qochib ketdi vang'illab. Voy, блядь, mana uni qarang. Voy, блядь. Qayerga qochib ketdi u haromi? Шо ты, братанчик? Ты, блядь, на меня не подписанный нихуя. Шо ты пришел? Вот я тебя только нашел. Где ты был? Братан, я всегда здесь играл, я тебя искал, Абдулу искал. Где вы, пацаны? Возьми один раунд. А чё один? А ты слабый, поэтому один раунд. Слабый? Вот у меня вин Самарканд забирали это. До какой Альбины зайти, ребят? Какая Альбина? Ish qo'yadi debdi. Какая Aka, Альбина? Что за Альбина? Mana bunday qiling, mana men o'zim ko'rsatay. Mana 5 5x bildingizmi 5x ni? 5x ni bildingizmi Samarqand aka? 5x nima? Samarqand aka. А! Ануби, спасибо большое. Мужик, а как же так получается, что ты говоришь, что мы слабые, а мы сейчас с тобой играем уже, сколько получается, 40 секунд, чи 50 секунд мы с тобой играем, а слабый получается ты. Это что за новости? Просто у меня брат, посидим, поговорим, покурим. Просто Покурим. сидим. Так давай в следующий раз ты когда будешь к нам приходить, понял? Понял? Немножко попроще будешь говорить, хорошо? Сейчас подожди, сейчас подожди, сейчас подожди. Пацаны, так я не подписан на эту Альбину, ребята. Я тебя Я не мастер-класс- подписан на Альбину эту. Какая Я тебе Альбина? Это тип мастер-класс вообще. покажу. Ну, вот парня зовут Альбина, прикинь. Ya Albineni kallasiga qo'tag'im. Kallani qarang kattaligini jalab, Ramayana basharayu jalab, aka. Ramayana 9 ta gul tashlab berdi akalar, 9 ta gul. Ramayana bashara, uy jalab bu xudoyim xabar olmagan ekan, qaytib bundan. Shu tug'ilgan ekan xudoyim ham qaytib xabar olmagan ekan. Men chiroyliligimni qarang, ko'z tegmasin, tillo baliqman. Samarqand tog'i, tog'ajonim. В поиск идет кабина 1104. Кабина 1104 он вводит и просто подписывается на меня, и все. До свидания. Лох. Qani 5x ichida bo'ladi aka. O'sha podarkani yonida quticha turibdi. Quticha. Анубис, спасибо большое, от души вам. Ну, Саш, пойдем, сейчас пойдем туда. Саша, да не ваша. Азиз. А. Игра будет или не будет? Или вот так вот ты вот это вот так вот играешь, да? А? Пожалуйста. Ну шо, пожалуйста, говорю, я с тобой время трачу. Говорю, меня Виктор ждет Париж, я с тобой сижу. Пожалуйста. На, пожалуйста. Тебе надо еще? Да. Пожалуйста. Он сам себе кинул. Он же телефон брал. Я только что об этом подумал, он сам себе кинул. Я Не turing, вот, мой брат здесь. Какие Самарканд. вы, ты ж какие вы несчастные, хитрые, вот такие. Ты что гонишь? Да кто будет с тобой играть? Ты сам себе кинул только что. Эй, Это было видно. Никогда. Смотри, я покажу вот это сундук. Бля, сундук qayerda edi? Это позор тебя. Позор тебя. Сундук. Насколько это ж надо... Это ж... Знаете, ребят, это ж, знаете, вот сами себе кидают как? Ой, Чтоб кто-то был заводилой, знаешь, как оно работает? Ну вот если никто не кидает, то никто не кидает. А вот если кто-то начнет кидать, понял? Вот заводит он толпу, понял? Вот заводит толпу. И вот он от безнадеги, прикинь, и безнадеги пытается вот так вот завести, блядь, прикидываешь? Да? Ну, это так работает, психология, так работает вот это вот здесь. Эй, буду играть или нет? Будешь играть? Заткнись. Играем или нет? Да. Да, брат. Пожалуйста. Алло. А. Шо? Счет буду, счет у тебя, счет буду или нет? Да. Ждем, ждем, ждем. Когда? Сколько ждать? А? Когда буду счет? Сегодня Братан, что буду? ты ко мне пристал, я не понимаю. Что ты ко мне пристал, чувак? М? Вот тебя тут спросил, вот, счет. Умею проигрывать. Умею. Я иду к Вите. Братан, извини, я к Виктору иду. Я к Виктору. Анубис, спасибо. Тот, кто знает, спасибо. Янка, спасибо. Блэк. Давай, брат, всех благ тебе. Бля, molni yeyishini qarang. Бля, блядь, aka. Chap, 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 jalab. Chapillashini qarang. Onangni ishi sikur. Блядь, aka keldi, qasoslarimizni telefonda o'rgatolmayapman-da. Aka, mana qarang. Mana. Bu och debdi. Mana. Jalab bu подарка qaytida bo'ladi bu подарка ni? Mana tekrami? Ha? Manetigami qaytigadir kirasiz? Ha deya, mana. Mana. Manetigamidi shunday kirasiz, bu yerda chiqish kerak. Chiqish kerak. Qaysidir joyida aka. Lekin 5x naval oldingiz. Topdingizmi? Qarang. To'rtta berdi. Ko'p. Ko'p ham berdi aka endi. Yo'q deyapti. Menda ham chiqmayapti, menda ham olganman. Mana. Qarang. Mana bu o'rgiraydi. Mana bu o'giray. Mana. Mana подарка bunga bitta kirasiz. Yo, mana unga kirasizmi? Mana shu yerda перчатка bo'ladi. Перчатка. Перчатка bo'ladi aka. Yo'q deya, nimaga yo'q? Kirmaysan deyapti. Nimaga kirmayman? Aytda bo'lmaydi deyapsizlar. Tojga kir deyapti. Tojga? Tojga qaysi tojga kiramanmi? Mana bunday kirdim. A, mana tojga kiramanmi? Ha. Mani tojga kiraman ekan. Ha, aka, tojga kirasiz ekan, tojga. Bo'ldi, ha. Toj. Ha. Toj. Ha. Toj. Ha. Ha. Topdingizmi? Topolmaysan, nima topolmaysan? Nima chiq? Menda ham chiqmayapti-da bu. Qani aka, chiqing, bitta qani. BMW aka, siz o'rgatasizmi? BMW akam biladimi? BMW biladi. Aka, chiqadi, menda ham chiqmayapti-yu. O'ynaganda chiqadi. Sen hozir birov bilan o'ynasang, shunda qo'yiladi. Va shu boya urayotgan bolaga aytsang, o'yin boshlanganda ana shu подарка ni yanida eksklyuziv degan yozuv bor. Ana shuni bossangiz tepada chiqadi o'zi. 5x desangiz balki tushunmayotgandir birinchi o'yin. Perchatka, boks perchatka bor, va shuni rasmi chiqadi. Ana shuni shunday bosadi. Ha. Ana shuni shunday bosadi, ставить deydi, qo'yiladi уже. Tushundingiz-a? Eksklyuzivni yanida quticha bor. Eksklyuziv подарка ni yanida mana bosganda eksklyuziv deb chiqadi. Shuni bossa, perchatka chiqib qoladi o'zi. Rasm, boks perchatkani rasmi. U 5x desangiz 5x degan narsani istab yurgandir. Shuni qo'yadi, Topdim deyapti. Mana topdim deyapti. Biz Ha. Keyin u qo'ygandan keyin o'sha kim oti Samarqandda qo'ygandan keyin u подарка urganda подарка ni bosmaysiz birinchi. Ana shu perchatkani bosasiz, ana shu perchatkani bosasiz. Ana shuni ichida открыть, ochish kerak deydi. Ochib turib, ana shuni ichidan kirsangiz, mana подарка urgandagi подарка lar ana shuni ichidan ham ko'rinadi. Ana shunda ursangiz bitta подарка 5 bor. 5 marta bo'lib ko'payadi. Lekin bitta urib qo'ysangiz bo'lmaydi. Kombo qilgan yaxshi. Uni oq qushcha bor. Ana shuni 3 ta, 4 ta, 5 ta urib yuborsangiz zo'r kirib ketadi. Ha, perchatka bunday turadi-da, biz 5x desak 5x. Ha, 5x desa u balki istayotgandir u 5x degan yozuvni. 5x qayerda ekan deb qidirib yuribdi. Interpol. Xo'p, salomat bo'linglar. Akajonim, sizni maktabingizga yozilaman. Sizni maktabingizga yozilaman aka. Xo'p, o'zim yozilaman. Bitta o'zim aka, oilaviy. Mahalla komitetimiz bilan birga. Eng katta maktabimiz siz bo'lasiz. Привет. Привет, ты желание не выполняешь, ты от меня тут раслился. Что ты хочешь? Нет, у меня интернет слабый. Хорошо, O'zbekiston сейчас. Все, ты постоянно сливаешься, давай, пока. Бля, hamma bilib bo'pti, qochib ketishimdi jalab. Hamma bilib bo'pti, aka. Butun O'rta Osiyo bilib bo'pti. Onangni ko'tiga sizga meni qochib ketishimdi. Voy, блядь. Yevropalargacha dong'im tarang bo'lib ketibdi. Yevropa ham bilyapti, aka. Shu darajada mashhur bo'lib ketdimmi? Aka, shu darajada mashhur bo'lib ketdimmi men? Hamma keladi, "Сливайс" deydi. "Ты сливайс" deydi. "Сливайс" degani nima degani u? Sen qochib ketasan deyapti meni? Сливайс? Mana bu bola bitta odam bilan shunday, ha, meni butun dunyo bilib qopti, aka. Assalomu alaykum, tog'a. Ukajonim, sikib yubordingiz, men akamni pulini olay, ukajonim, sikib yubordingiz, men otam kelib qoldi, otajonim men 23 kur beryapti, ukajon, mushit qilmang, boring digi chuppelingizni o'ynab turing, jalab, tirikchilik mushit qilmang, kallangizga qo'l tag'in. Ye. Tirikchilik qiladigan payt kallangga qo'l tag'in bilan kiyib olaveradi. Hay, mana ertaga bular qaynamga nima deb javob beraman? Men qaynatali odam bo'lsam, ertaga meni sikadi. Tishini o'zim Sulton akam tishini bilan ko'tarib turib, tishini ham olib ketdi, sug'urib olib ketishdi tishini ham. Tishsiz qoldi. Birorta tish qolmadi qaynamni. Kreditga qo'ydiruvdim. Endi bu Samarqand tog'am kelib qoldi, mana 23 kun ko'kragimizga shamol tegib qoldi. Qandoshim bo'ladi meni. Samarqand aka meni amakimni o'g'li bo'ladi, men jiyani bo'laman. Jiyani. Biz qondoshmiz. Biz qondoshmiz. O'zi bilmaydi xolos, hali xabari yo'q. O'zi bilmaydi. Bila chiqib ketib qoldi, ichi 30 ga podarkasini olganimda ham jalab yaxshi uxlardim-da bilan. Sizlar bilan jalab qo'tag'an bo'lmaymiz to'g'risi. Jalab yashab bo'lmaydi sizlar. Bittasi 5 ko'rgan, bittasi 4 ko'rgan jalab. Jalab rivojlanmaymiz sizlar bilan jalab. Bilat, endi uxlaymiz u qo'tag'an qolmadi. Ko'toldi jalab. Ichi bir 10 ga podarkasini olganimda yaxshi uxlardim. Rostdan ketib yubordimmi? Ha? Ko'rinmayapti-yu. Pizdes bo'ldi-yu, ha? Privatniy dalar deyapti aka. Rahmat, yaxshi inson ekan, maqtab turib, hozir hech topmasa kerak. Keldi deya, qani? Sen ham odam bo'lib qolding-da. Men hayvonmidim, enang ko'tiga siki. Odamdan odam tug'iladi-da, kallangga qo'tag'im. Molmidim senga. Shattalar deyapti, chetdanmikin? Akajonim, qalbimni boychechagi, yuragimni tolasi, yuragimni bu onangni ko'tiga sikigim biladi, pashsha sikib bor deb buyingni amiga siki. Pashsha ham qo'tag'im bor, men onangni siki, pashsha ham xalaqit beryapti. Sikaman hozir. Onasidan amiga kirib ketadi hozir 35 sekundda. Rasul aka, ketib qoldi-yu akam. Ketib qoldi-yu, birovga sakralmaymiz hozir, ko'chada qoldi-yu. Sizlar bilan jala mushuk shotgan bori bo'lmaydi, xor bo'lamiz. Xor bo'lamiz jala. Mushuk shotka ham borib bo'lmaydi jalab sizlar bilan. Bilat. Yaxshi odam ekan. Voy bila. Qachon kelar ekan endi? Aziz amiyalaq deb. Men onangni amini yalovdimmi men? Aziz amiyalaq xuddi ko'rgandek gapiradi onang yurtiga. Kelib qolarmikan? A? Hech kim olmayapti-yu, onangni eshigi sikir meni. Кто меня видит и слышит и слушает? Скажите, пожалуйста. Кто меня видит и слышит и Hech kim yo'q, ofat ham yo'q, onangni ko'tiga sikin. Bilaman, ular yo'q. Ko'toldik. Ko'toldik aka. Xor bo'ldik jalab. Azzaga tuzukmisiz deyapti. Shirin jonim. Mana shu qizni ham ozgina vesini ko'tarib chiqishim kerak-da, Shirinni ham endi yoshi kattaroq. Qani barchiqchi. Assalomu alaykum, qalaysiz, tuzukmisiz? Jonim, yaxshimisiz? Azizbek, ayni men gapiring. Nima? Ko'zga qon to'lib bo'ldi-da, jonim. Ey, Ko'zga bilmadim. Siz bilan hozir bir ko'rishsak, ikkovimiz bir suhbatlashsak, nima deysiz? Yo'q, nima bo'ldi? Uyga bomba tushganmi? Bu mana urushga borib, okop bo'ylab yotganman shu yerda. Battleda shunaqa darajaga kelganmi? Okop ko'ylaganman, okop. Ana shu yerda yotib dushmanlar otaman onangizlar kelgani. Tavba, jinnisizda Azizbek. Biz qanaqasiz, tuzukmisiz? Salom alik qilgan chiqsam, darrov boshladingiz налево направо gapdan. Endi erkak bilan ayol bitta bo'lsa, налево направо bo'ladi-da, jonginam. Yo siz ikki xat to'lasiz, yo men ikki xat to'laman-da, tamom. Ikkovimiz. Unadimi, Azizbek, yaxshi bolasiz, siz hurmatda. Amin. Qaysidirimiz ikki xat to'lashimiz kerak-da. Ketib qoldi. A'ani bitta to'ti. Do'stim, yaxshi odam ekan bu ham. Assalomu alaykum. Oy do'stim, yaxshimisiz? Oy, yaxshimisiz? Zo'r, rahmat. O'zingiz tinchmi? O'rtoqlar zo'rmi? Rahmat, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Aka ketib qoldi-yu, ha? Qizlar ajalik chaqib kelar hozir. Bekorga qo'shdingmi shuni? Mana u qizlarni bilan adilliklar qilmasa hammasini oq amindan kasal bo'lgan. O'zingiz tinchmi axir? Rahmat, Xudoga shukr, o'zingiz yaxshimisiz? Biz ham mana shu yerda yuribmiz, sekin qimir qilib ber solib, uzoq ochib, nima qilishni bilmay. Rasul aka, aka ketib qoldi. Biz qo'ldan kelgancha-da aka. Ha, jonlar sog' bo'lsin. Muhimi e'tibor, padarkani katta kichigi bo'lmaydi. Muhimi e'tibor. Biz ham bir jalab kabi odammiz deb e'tibor xohlaymiz. Erkakni jalabi, erkakni jalabi. To'xtamizku debdi. Yo'q, anavi aka ketib qoldi, Samarqand akam ketib qoldi. Yana necha qildiku, akajonim. Jigarim, Qarayman, Rasul akami kim shu yerda ekan? Ha, qora talag'im ketib qoldi-ku, aka, qora talag'im. Akam yaxshi urib berdi, молодец. Ey, assalomu alaykum. Aka, Oy, akam ketib qoldi, qarindoshim ketib qoldi ya. O'yin bilan qutuldi. Zo'r joyga kelding. Да, 5x'ni Samarqand mana bu yomon urdi. Meni ham qo'shing deb. Asilbek katta kishi bo'lsangiz qo'shaman sizlar. Odam qatorida emas. Chicago ham oldim ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi, Rasul aka? Azizbek aka, tuzukmisiz? Rahmat. Siz? Tinchmisizlar? Zo'r, Og'alar, yaxshimisizlar? Moneta deb yozyapti-yu, arzon moneta deb. Ha. Ey, ishonmang. Asha akani ulenda hozir Asha aka menga yozdi-da, Asha rostdan bor narsa bo'lsa olardi. Yo'q, ey, menga ham yozgan. Olmang unaqa narsalar. Google'dan oling, bo'ldi. 10 dollarga haligi, 10 dollarga olyapman, mingta, 10 asha mingta deydimi, mingta qilib tugab qolyapti tezda, Azizbek aka. Ay, endi bu haromi ham tugab qolaverar ekan-da. Ya mana u moneta заправка qiladiganlar sotib oladi, profil sotib oladi. Sotib oladi. Hammani Hozir ashuni bilardim, 80 dollarga 10 mingta deyovdi, давай dedim. Ular eskilar, bar mashinik ular. Yo, fake akkauntlar bilan bir nimalar bilan chaqirib. Qulatadi bular. Azizbek aka, joninglar sog'mi aka? Zo'r aka, mana shu yerda mana shu akalarni bilan drach qilib yurib yursa ham bilmayapti. Ha, joninglar sog' aka. Og'ziga bermayapti. Akalar, charchamanglar, ishlaydim men, og'a. Mayli, do'stlar. Xo'p, charchamang, omad aka hammaga. Men ham uxlayman endi jalab. Endi uxlamasam bo'lmay, soat 4 o'tib qaynama uyg'otadi, eshikni ochib kirishim kerak. Bo'ldi. Akajonlarim, bergan sutlaringga rozi bo'linglar a. Sog' bo'ling. Yo'qmi aka? Aka, rahmat. Xo'p, давай. Hammaga Xo'p, rahmat. sog' bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling.